Musulmon odam aldamaydi va aldanmaydi. Aldamaylik va aldanmaylik. Va o'sha internetlarda yo hayotda aldab yurganlar, yo ayol kishi bo'lishi mumkin, erkak kishi bo'lishi mumkin, yo aka, uka, opa, singil. Xudodan qo'rqin, Allohdan qo'rq. Xo'p, bu dunyoda aldab netib mashina olarsan, yaxshi uy qurarsan, yaxshi yasharsan, necha yil yashaysan? 30 yil, 20 yil, 10 yil. Qiyomatda do'zaxga tushasan. Alloh Qur'onda aytib turibdi bu narsani. Anasi yetimlarni haqqini yeganlarni do'zax o'ti bilan qorningni to'ldiraman deyapti Alloh. Birovlarning haqqi unutmang, sizni haqqingiz menga o'tdimi? Xudo saqlasin. 100% menda qolmaydi. Ishoning menda qolmaydi. Alloh do'zaxga, jannatga tiqishdan oldin hammasini hal qilib qo'yadi. Chunki birovning haqqini yemaylik akalar.